e'tirof qilganimiz Qozog'iston Respublikasidan tashrif buyurgan mehmonlarimizni, sarson otalarimizni, baxt opalarimizni davramizga taklif qilamiz. Navruzbek, ozgina fursatlarga davrani tark etmay turasiz. Navruzbek, iltimos davrada qolasiz, ozgina daqiqalarga mana shu uzoqdan kelgan mehmonlarimizni tabriklardan, tilaklardan qabul qilar ekanmiz. Demak, Qozog'iston Respublikasidan tashrif buyurgan mehmonlarimiz, sarson otalarimizni, baxt opalarimizni davramizga hurmat bilan, ehtirom bilan taklif qilamiz. Ular kechamizga, mana shu to'ylarimizga o'zgacha bir to'yonalar bilan, kutilmagan sovg'alar bilan tashrif buyurgan ekan. Demak, mana shu mehmonlarimizni hurmat bilan, ehtirom bilan davramizga chordab qolamiz. Niyatlar istaklardan barchamiz birga bahramand bo'lamiz. Demak, sarson otalarimizni, baxt opalarimizni davramizga lutfan taklif qilamiz. Qozog'iston Respublikasidan qimmatli vaqtlarda ayamasdan oradagi masofani ko'zga ilmay mana shu davramizga tashrif buyurgan yaqinlarimiz bo'lsalar, qardoshlarimiz bo'lsa, albatta kechamizga davramizga taklif qilsak, ularning tilaklaridan, istaklaridan bahramand bo'lar ekanmiz. Bomla davramizda demak, sarson otalarimizni, baxt opalarimizni davramizga taklif qilamiz. Kelinglar, kechamiz davramiz sizlarga muntazir. Elu yurtimizni, xalqimizni guvohligida o'zlarining to'yonalarini kelin-kuyovlarimizga taqdim qilishini so'rab qolamiz. Baxt opa, avvalambor kechamizga, davramizga xush kelibsiz, qadamlarga hasanotlar bo'lsin. Sizni Xorazm vohamizda, Shovot elimizda mana shu do'stlik deya atalgan eng bir go'zal elimizda xush ko'rdik, qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Demak, sarson otalarimizni taklif qilar ekanmiz davramizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Shovot eli. To Qozog'iston mana Navruz bayramining to'yiga kelyotgan men, otim charchamay, kechamdan kelganman. Ulkanlar tanimaganman, yoshlar meni taniydi, ata deydi meni bari. Bari ata deydi. Anam, qurdoshim, men olayotgan nemerakang qutlu bo'lsin. Bugun ham seni uzun umr bo'lsin. Qiziqtagan ul qiz bo'lsin, suyganing nemere to'yin to'y qilasiz. Nizam, kelin qutlu bo'lsin. Mana turganda sağan o'rin yo'q. Sağan o'rin yo'q. Akang aman bo'lsin. Balalar aman bo'lsin. Dendering sog' bo'lsin. Ал енді мына құрметті мына тойшы ағайындар, өзбек ағайындар, мына тойларың құтты болсын. Дендерің сау болсын. Мына Оразымбет атамызды құттықтаймыз, немересінің тойы менен келін алу. Мизамды, парақатты, нығметті, шүрікті бәрінде келіндермен бірге құтты болсын дейім келіндерің. Жастар бақытты болсын, осы үлкендерге тек қызметі бұйыра берсін. Біз енді мына Маңғыстаудан, Жаңаөзен қаласынан келіп тұрмыз. Осы мизамның, Оразымбет атаның осы келін тойын бірге өткізейік, құттықтайық деп келіп тұрмыз. Сау болың, рахмет. Мына Оразымбет атамызға қазақтың кәдімгі шапаны бар, кигізейік деп едік подаркіміз. Қарсыларын шалып қоямыз мехмонларымызға. Qardosh xalqimizni mana shu davramizga tashrif buyurgan aziz insonlarimiz, sarson otalarimizga, baxt opalarimizga yana bir bora kechamizga xush kelibsizlar deymiz. Ro'zimoti to'g'rilar muborak bo'lsin. Rahmat. Al, qonoqlar, men tag'i podarkim bor, Navruz Nig'mat degan baloma mashinam bor. Shuni mingizaman. Ал біздің тағы подарымыз бар. Орекенге шапан жаптық. Ең Нығмет балама машина мінгіземін. Есің алдына тұрды машина. Кілті беремін. Балаларың қызығына мені. Qarsilar davomiy bo'lish kerak bu yerda. Salomat bo'linglar. Haqiqatda
Hali bunaqasini ko'rmadik. Eshitmadik ham. Muborak bo'lsin. Mashinalar qutlu bo'lsin. Xudo xolasan endi. Mana shu mashinalarda sarson otalarimizni xonadonlariga kirib borasizlar. Oradagi masofani yaqin qilib xudo xolasa. Qadirdonliklar, qardoshliklar abadiy bo'lsin deymiz. Sarson ota baxt opa kechamizda xush ko'rdik. To'yonalar uchun mezbonlarimiz nomidan o'z tashakkurimizni yo'llab qo'yamiz. Menimcha Ro'zimboy otamizni ham ikki og'iz bir tashakkuri bo'lsa kerak mehmonlarimizga. Marhamat. Katta rahmat. Shu Qozog'istondan mana shu hurmat etib to'yimizga kelibdi, qurdoshim. Qurdoshima mingdan-ming rahmat. Oilasi bilan birga. Hammasiga rahmat. Rahmat. Demak, mezbonlarimizni mana shunday katta to'yonalar bilan yana bir bor uchun qalbimizdan muborakbod qilamiz va ana endi il darg'alarining talablariga, takliflarga binoan bugungi davramizda Durdiyevlar sulolasi tomonidan oldimizga yozilgan dasturxon haq hurmati, yelgan taom haq hurmati bitta duo qilarkanmiz. Ana bugun kechamizni yana o'yin kulgular bilan, jo'shqin taronalar bilan a'lo kayfiyatlarda davom ettiramiz. Imomlarimizga yuzlanamiz, qo'llarini duoga ochadilar. Xush kelibsiz, marhamat.